Tushunmadim, Rustam aka. Kim bu? Nimaga qo'l ushlashib chiqyapsizlar? Siz mashinaga borib o'tirib turing. Tushunmadim. Sen bu yerda nima qilyapsan? Kim bu ayol dedim sizga? Yur chetga. Qo'yib yuboring qo'limni. Demak, hammasi rost-da. Qoyil. Aytishganda ishonmagandim. Mana, o'z ko'zim bilan ko'rib turibman. Ah, Turkiyaga borish sabablaringiz ham mana shu ekanda, ya. Qoyil. Bilib qo'ying, men siz bilan bir kun ham yashamayman, ajrashaman siz bilan. Haqsan. O'zimga moslari bilan yuribman. Nima qilay? Shunaqangi kayf safolar yoqadi. Menga shunaqangi zamonaviy qizlar yoqadi. O'zingga bir qaragin. Sen qayoqdasan, bular qayoqda? Ajrashmoqchi bo'lsang, juda ham zo'r taklif. To'rt tomoning qibla. Seni ushlab turganim yo'q. Shunaqa ayollar yoqarkan. Nima qilardingiz menga uylanib, hayotimni barbod qilib? O'zi kelar yor yor, o'zi ketar.